Sende her şey başkadır, her an eşke aşkadır. Lap yürekten gönülden ne ağıl ne başladı. Kim anladı eşkini, bizde gözle kaşladı. Destini her jestini kalbimle hoşladı. Bundan mana ikki xil ekan. Bo'yi pastrog'i, bo'yi balandrog'i. Hozirchalik razmerlar bor. Ikkiga e'tibor berib qarasanglar, o'rtasida chiroyli toshi deymizmi, ko'zi deymizmi, xuddi shunday narsalari bor. E'tibor berib qarasangiz, juda ham chiroyli. Hammasi zargar ishlari, zargar pechatlari bor. Bu oq joyi yuzasi kumush bilan bezatilgan, yuvib-yuvib taqiladigan ishlar.